Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, ushbu videoyimizda biz sizlar bilan tezkor xabar haqida gaplashamiz. Ya'ni Conor McGregor karyerasini tamomladi. Ya'ni o'zbekcha qilib aytganda faoliyatini tamomladi. Mana shular haqida gaplashamiz va Dana White'ning ushbu karyerasini tamomlaganiga fikri. Shu haqida gaplashamiz. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq. Ketdik. Demak, aziz tomoshabinlar, kecha UFC xabarlari chiqdi, hammasi chotki edi, zo'r edi, har xil xabarlar edi. Daje UFC'ning prezidenti Dana White ham uzi Conor McGregorga raqib tanlamoqchi edi. Uni yaqinda mana bu Tony Ferguson yoki Cowboy yoki tam Dustin Poirier raqibi bo'lishi mumkin keyinchalik deb uzi sekin taxmin qilayotgandi, raqib tanlayotgandi. Lekin ming afsus, aziz tomoshabinlar, bugun ertalab Conor McGregor o'zini Twitterida mana bu so'zlarni yozib qoldirgan. Ey odamlar, men karyeramni tamomlayman. Pan umum MMA'da men kollegalarimga umuman musobaqalashishda omad tilab qolaman. Meni boshqa bizneslarim bor. Umuman MMA'da shu tamomlayman bu sport bilan deb yozib qoldirgan va hozir darhol hamma yoqqa shov-shuv bo'lib ketgan ushbu xabar. Uje lichkalarga yozishni boshladi menga. Ayubxon, shu to'g'ri ma'lumotmi, to'g'ri xabarmi? Ushbu xabar do'stlar toppa to'g'ri. U karyerasini tamomlabdi. Conor McGregor yozgandan keyin, no bu ushbu xabarga meni o'zimning fikrim bor. Juda ko'p jangchilar do'stlar bilasizlar, karyerasini tamomladi, ertaga kunda tamomlashib oladi o'zlaricha va keyinchalik 1-2 yildan keyin yanada katta hype qilish uchun, yanada katta butun dunyoda o'ziga qaratish uchun yana qaytib keladi sportga, yana o'sha jang qilishni davom ettiradi. Masalan, oddiy misol George St. Pierre. U bir paytlar yosh, kuchga to'lgan paytida oddiy jangchilarni urib turib, karyerasini tamomlagan. Keyin bitta jang, pulli jang chiqib qolganda shunda qaytgan, hype bo'lgan, dahshat pul ishlab turib, hozir yana karyerasini tamomladi. Yana bitta primer bu Fyodor Emelyanenko. Fyodor Emelyanenko ham 2013 yilda tamomlagan karyerasini, lekin yana qaytib mana hozir kalta yeb yuribdi, no o'sha payt tamomlagan, lekin qaytish moda bo'lgan do'stlar. Conor McGregor ham xuddi shunaqa qilishi mumkin. Hozir u yosh, 30 yoshda 1-2 yilda akagan qaytib kelsa hayron qolmaymiz. Balkim uni planida, aziz tomoshabinlar, Habib Nurmagomedov mana hozir 1-2 yil chempion bo'ladi, hammani uradi, hammani ustidan g'alaba qozonadi. No mana shu 1-2 yil ichida Conor McGregor balki kurashini zo'r qilib oladi. Qayerdan bilib o'tirasiz? Balki uni plani shunaqadir. No Conor McGregor ayni paytda mana shu yili to'chna jang o'tkazmaydi. Ras karyerasini tamomladimi? Liba yanagi yilga kelishi mumkin, liba o'sha 1-2 yildan keyin taqiya gavariyo. Albatta do'stlar, Conor McGregor faoliyatini tamomladi degan xabarga Dana White, ya'ni UFC'ning prezidenti, albatta darhol o'zini fikrini yozib qoldirgan. Dana White aytganki, u karyerasini, faoliyatini tamomlashida qanaqadir ma'no bor, chunki uni hozir viskisi, mana shu biznesi juda zo'r ketmoqda va darsi janglardan ko'ra katta pul ishlamoqda. Shuning uchun agar men uni o'rnida bo'lganimda, men ham karyeramni tamomlasdim deb Dana White ham shunaqa fikr bildirgan. Va Conor McGregorga omadlar tilab qolgan o'sha viski biznesida va boshqa bizneslarda uni gullab yashnashini men ko'rishni xohlardim deb omadlar tilab qolgan. Shorada do'stlar, sizlar agar Moskva oblastida istiqomat qiladigan bo'lsangiz, kirdi chiqdi qildirish kerak bo'lsa, Qozog'istonga kirib chiqish kerak bo'lsa, ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz, iPhone kanalidan deymiz. Chegirmasi ham bor. Shuningdek, registratsiya qilish kerak bo'lsa, albatta shuningdek shu nomerlarga murojaat qilamiz. Omad silkasi ham opsiyada bo'ladi, omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Shunaqa gaplar do'stlar, Conor McGregor faoliyatini tamomlagani shunaqa xabarlardan iborat edi. Albatta, boshqa jangchilar ham palibomi bugunni mana shu bugun uje fikrlarini bildirishni boshlaydi. No hali ulgurishmadi, chunki hammasi hali uyg'onmadi shekilli. No nima bo'lgan taqdirda ham ertaga indinga sizlarga bonusiy yana ham to'liq ma'lumotlar bilan sizlarga aytib beraman. Hozircha bu issiq qaynoq xabar, mana hozirgina chiqqan xabar. Shunaqa, sizlar bilan Ayubxon bo'ldi. Instagramga obuna bo'linglar, Instagramlarda suratlar rasmi eflab turadi. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha hammalarga 5